Assalomu alaykum hammaga. Ushbu videoda sizlar bilan chat playlistni Instagramga ulashni ko'rib chiqamiz. Xo'p, keling birinchi tanishib olamiz. Bu rasmdagi men, ismim Muhammad Ali, Andijondan bo'lganim uchun ko'pchilik meni Shep deb chaqiradi. 2,5 deyarli 2-6 yildan beri mutaxassis bo'lib ishlab kelaman. Eng katta ishlagan agentligim bu Abba marketing agentligi bo'lgan. Keling, uni boshlaymiz. Chatbot ko'p anaqasi bor. ManyChat bor, ChatPlace bor, Chatbot AI bor. Asosan ishlatadigani ChatPlace bu osonroq. ChatPlace'ga kirganimizda shunaqa ko'rinishda ega bo'ladi. Bu yerdan o'zingizlarga mos tanlab olsanglar bo'ladi. Xo'p. Bu yerdan registratsiya qilamiz noldan. Xo'p, kirganinglarda o'sha shunaqa oyna ochiladi, okna. Menda o'sha akkaunt borligi uchun shunaqa ko'rinishda bo'lyapti. Sizlar endi noldan registratsiya qilasizlar. Agarda bo'lmaydigan bo'lsa, xo'p, bu yoqqa o'tamizda bu yerdan Instagramni ulashimiz kerak birinchi bo'lib. Xo'p. Bu yerda ulamoqchi bo'lgan akkauntingizlarda login parolni so'raydi, kirizasizlar. Yerda shu akkaunt ulanmoqda bo'ldi, ulandi. Подключен. Hop, keyin anaqaga o'tamiz. Hop, ko'rib turganingizlardek bu yerda boshqa sizlarga bir hafta tekin beradi. Undan keyin puliga o'tadi. Hozir biz buni ishlatishimiz uchun birinchi bo'lib biza kartani ulashimiz kerak. Hop, ko'rishingiz mumkin bu yerda probный period 7 kun, ya'ni $0. Undan keyin oyiga $15 tushadi. Hop, biz birinchi bo'lib Visa kartamizni ma'lumotlarini kirgizishimiz kerak. Kirgizganimizdan keyin подключить knopkasini bossak, уже pro anaqasiga ulanadi. Bu bizga kerak emas. Bu keyingi уже $15 bizdan 18-oktyabr kuni yechib oladi. Hop. Уже ulandik. Endi bu yerdan formani sozdать qilamiz. Noldan o'zing yig'asan yoki tayyor shablondan. Bizga tayyor shablon deganimiz oson. Xo'p. Endi bu yerda har xil turlari bor. Bizga проверка подписки, ya'ni Instagramga obuna bo'lgan yoki bo'lmaganligini tekshirish uchun shundan qilsak bo'ladi. Bu yerda akkauntlaringlar bo'lsa boshqa shu yerdan qo'shsanglar bo'ladi. Bizga o'zimning akkauntim kerak. Xo'p. Qaranglar. Bu tayyor shablon beradi. Men hammasini to'ldirib qo'ydim. Videomiz qisqaroq bo'ladi, tushuntirib o'tib ketaman. Hop, kirishimiz bilan o'sha tayyor shablon, umumiy shablon kattalik ko'rinishi bunaqa. Hop, biz birinchi bo'lib trigger bilan boshlaymiz. Ya'ni trigger bu kommentariyaga ma'lum bir so'zni yozadigan narsa. Hop, biz kommentariya qilamiz. Darslik so'zini yozib qoldirgandagina biz shu materialimizni tashib beramiz. Hop. Darslik so'zini yozib qoldirdi. Keyin botunga avtomatik Instagramga directga yozadi. Assalomu alaykum, ismim Muhammad. Sizga chatbot to'g'rilash haqida video darsi tayyorlab qo'ydim. Uni olish uchun oldin menga obuna bo'lishingiz kerak degan xabar boradi. Hop. Obuna bo'lmoq bo'ladi. Bu yoqqa Instagramimizni o'zimizni shu proyektni Instagramni linkini qo'yib qo'yamiz. Переход по ссылке и mana bu narsa yonib turishi kerak. Obuna bo'lmoqni bosadi, obuna bo'ladi, keyin undan keyin obuna bo'ldim. Undan keyin переход по следующему шагу. Keyin anaqaga o'tadi. Xo'p, keyingi etapda уже bu tekshiradi. Obuna bo'lganda podpiskani, mabodo agarda obuna bo'lmagan bo'lsa, mana xabar boradi. Bu yerdan xabarda o'zga moslab to'lab olsangiz bo'ladi. Kechirasiz, siz menga obuna bo'lmagan ekansiz. Video darsini olish uchun menga oldin obuna bo'ling. Bu yerdan xuddi shunaqa narsa obuna bo'ldim. Keyingi anaqaga o'tadi. Obuna bo'lmoq. Link переход по ссылке, ya'ni obuna bo'lish kerak bo'lgan profilda link qo'yiladi. Buni yoqib qo'yamiz. Bu yerda ham xuddi shu условияni tekshiradi. Agarda yana obuna bo'lmagan bo'lsa, yana xuddi shunaqa xabar jo'natib, bu yerda ham obuna bo'ldim, keyingi anaqa obuna bo'lmoq link bilan bu yonib turish kerak har doim. Obuna bo'ldimdan keyin
Misol, xuddi mana bu joyda mana bunaqa narsa bo'ladi. Bosib turib, uslovaga olib borib qo'ysanglar bo'ladi. Ya'ni bu anaqa to'g'ridan to'g'ri DSga olib boryapti mana bu link. Bu yerdan xuddi shu tekshiradi, yana qayta ketadi agarda obuna bo'lmagan bo'lsa. Agarda obuna bo'lgan bo'lsa, o'sha bu yerda unga xabar boradi. Obuna bo'lganingiz uchun o'zingizlarga moslab o'zgartirasizlar bo'ladi. Obuna bo'lganingizdan xursandman. Video darslikni Telegram kanalimga joylab qo'ydim. Pastdagi tugma orqali kanalimga o'tib video darslikni ko'rishingiz mumkin. Bu yerda o'sha переход по ссылке, ya'ni biz bu yerga qo'ymoqchi bo'lgan postimizni linkini jo'natib qo'yamiz. Darslikni olish knopkasini bosgandan keyin, hatto mana bu narsani turishga darslikni bosgandan keyin shu postimizga o'tadi. Bo'ldi. Endi bu yerda действие завершен. Keyin yana bitta tur narsasi bor, qo'shimcha 20 minutdan keyin, ya'ni mana bu xabarimizni birinchi xabarimiz borgandan keyin 20 minutdan keyin bunaqa xabar ham jo'natadigan qilib qo'ysak bo'ladi. Darslikni ko'rdingizmi? Darslik haqida nima deya olasiz? Fikringizni yozib qoldirsangiz xursand bo'lardim. Bu direktga boradi. Shunday qilib biz chatbotni obunani tekshirish formatiga, ya'ni turiga yoqishni o'rganib oldik. Kanalimga obuna bo'lib qo'ying, Instagramga, Telegramga astronomiya haqida foydali ma'lumotlar berib boraman.